Assalomu alaykum, aziz obunachilar, Karimuzda obunachilari, akalar, sizlar uchun yosh novvoslardan, ko'chatlardan iloji boricha narxlari arzonidan, bo'ylari 1.10 atrofida hammasi aka. Yeb ichishlariga inshaalloh bir hafta javobini beramiz. Bo'ylari, orqa boshlari kelishgan novvoschalar. Baqib, xudo xolasa inshaalloh baraka qilaman deganlaridan akalar, gibrid variantlaridan. Ko'raverasizlar, tuyoqlari ham hamma yo'g'i kelishgan akalar mollarimizni. Xudo xolasa yeb ichishiga hamma yo'g'iga garantiyalari beriladi. Pullarini 15 milliondan ozgina xayri bor deyapti akalar. Mollar kichkina mollar emas. Bo'ylari 1.10. Sifati ham o'ziga yarasha hammasini aka, mana orqa ketlari. Olib, baqib, tashab qo'yaman degan akalarga dastlabkilarni inshaalloh qilib beramiz akalar. Qo'ldan kelgancha Rossiyadanmi, qayerdan chetdan bo'lsa ham tomosha qilayotganlarga aka uylarigacha yetalab olib borib beriladi, baylab inshaalloh. Mollar haqiqiy baqib tashab qo'yaman degan variantlardan aka. Kimga qiziq bo'lsa nomerlarni yozib qo'yamiz. Xudo xolasa aytib ham o'tib ketamiz. Nomeringiz necha og'ayni? Muhammadjon 97lik. Aha. 980 95 94 95 94 akalar, ulgib qolinglar. Xudo xolasa tez qo'yyapmiz, tez sotilib ketyapti. Aka, narxlarni realniy qo'yyapmiz, sababi yaqinroq qilib. 15 milliondan oz-moz xayri bor, xudo xolasa dastlabkilarni qilib beriladi akalar. Mollarni mana orqa ketlari. Olib baraka qilaman deganlarga, baraka topaman deganlarga shu. Telegram, WhatsApplarimiz bor aka, uzoqdagi yaqinlarimizga.